K5, ikki turbina. Bunga biz propan qo'yib berdik unga. Akamizdan benzindan zerikibdi. Propan qo'yib bering dedi, propan qo'yib berdik. Ejector 48 ga Yevropa gazdan qo'yildi bunga. Barracuda ejector, Nordic reduktorlarimiz kattasidan baridan qo'shimcha magnit, shlangalar, mana digitron shlanka. Balonimiz bunga 60 talik qo'yildi. Ha, balonda. Xo'sh. Bismillah. Dial tushdi, gaz ballonlarimizni ko'ringlar. 60 talik balon mana. Kimda shunaqa mashinalar bo'lsa, GDI mashina, MPA bo'lsa, bemalol olib kelaverasizlar, chiroyli qilib yurgizib beramiz inshaalloh. Endi yurishini tekshiramiz endi buni. Ruxsatnomalar bilan birga qilib beramiz. Ikki turbina K5, qani bismillah. Ochishinglarni ko'ryapsizlarmi? Ey, yo'limiz to'sib qoldi. Qoch. Voy, yurishini qaranglar uni. Mana bunaqa tez ekan. Voy, joningdan yurishini. Лачин. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar, yurib, tekshirib, gaz quyib beramiz bir yo'l inshaalloh. Zo'r yuryapti.